Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi amaliy mashg'ulot mavzusi ishlab chiqarish xonalaridagi iqlimiy sharoitlarni o'rganish. Ishni bajarishdan maqsad iqlim ko'rsatkichlari va uning inson salomatligiga ta'siri, ishlab chiqarish mikroiqlimining gigiyenik me'yorlari hamda mo'tadil iqlim sharoitlarini yaratishdan iborat. İşlab çıxarış mühitində iqlim şəraitlərini ifodalovçu kürsətkişlər mavcud. Uşbu kürsətkişlər havonin haroratı, nisbi namligi, havo bosumu və havonin harakat tezligidən iborat. Hamması bir gəlikdə, demək kişinin iş qobiliyyatıgi, mehnat unumdorligigi və inson orqanizmdəgi biologik özgərişlərgi katta təsir kürsətdi. İnson tanasdəgi iqlimi mötədil şəraitlər, demək harorat, moda almashinu jarayonini tufayli markaziy nerv a'zolarining faoliyati orqali boshqarib turiladi. Inson uchun o'rinbaxsh mo'tadil iqlim sharoiti yuqorida aytilgan havo o'lchamlarining o'zaro mutanosibligi tushuniladi. Bu mutanosiblik odam tanasida havo almashtiruvi demak reaksiyasini hech qanday demak zo'riqishsiz kechishini hamda o'zini demak huzur halovat sezishi va shu bilan birgalikda ishchanlik qobiliyatini yuqori bo'lishini ta'minlaydi. Ma'lumki, harorat 18-25 gradusda, nisbiy namlik 40-70% va bosimning 740-760 mm sekund ustunida bo'lishi odam tanasi va uni o'rab turgan demak, havo o'zgarishlari harorati almashuvi jarayonida kuchli ta'sir ko'rsata olmaydi. Chunki bunday sharoitda demak, muhitlar o'rtasidagi issiqlik almashinuvi demak, mufassal va demak, qoldiqsiz ko'chadi. Ya'ni tanadan chiqayotgan issiqlik tezligi uning havodagi demak, singib ketishi tezligiga teng holda demak, almashinadi. Muhitning harorati 18-25 gradus bo'lganda odam tanasidan chiqayotgan issiqlik normallanish yoki harorat almashinuvi qonuni asosida havoga quruq g'ubor holatda sekin tarqaladi. 30 gradusdan yuqori haroratda esa bu demak bug'lanish sodir bo'ladi, ya'ni tanadagi ortiqcha issiqlik demak mushaklarda sizib chiqayotgan quvvat ta'siridan yo'l-yo'lakay demak, to'qimalardagi tuz eritmalarini yuvib, teri sirtiga, teri shaklida paydo bo'lishi mumkin ekan. Muhitning harorati demak, oshgan sayin, demak, tananing issiqlik uzatish qobiliyati susayib boradi. Bug'lanish jarayoni esa to'xtovsiz olib boradi. Demak, natijada organizm teri holsizlana boshlaydi. Agar havodagi nisbiy namlik 80%dan ortib ketsa, tanadan ajralib chiqayotgan terining bug'lanishi qiyinlashadi va natijada tana bilan muhit o'rtasidagi harorat almashinuvi buziladi. Ishlab chiqarish mikroiqlimini me'yorlari mehnat xavfsizligi standartlari tizimi ish mintaqalaridagi mikroiqlim, ya'ni GOSTlarga asoslanib belgilanadi. Ular gigiyenik, texnik va iqtisodiy negizlarga asoslangan hisoblanadi. Ishlab chiqarish korxonalaridagi binolar, yil fasllari va ish toifalariga qarab, ulardagi harorat, nisbiy namlik, havo harakati tezligi ish joylari uchun ruxsat etilgan me'yorlarni belgilab beradi. Ishlab chiqarish korxonalarida ish joylarida iqlim sharoitlariga me'yor darajasida ta'minlash uchun uning barcha ko'rsatkichlari o'zaro mutanosib holda bo'lishi zarur. Ya'ni havoning harorati pasayib yoki ko'tarilib ketsa, uning harakat tezligi ham unga bog'langan holda pasayishi yoki ko'tarilishi maqsadga muvofiq hisoblanadi. Aksincha, agar havoning harorati past bo'lsa-yu, havoning harakat tezligi me'yordan oshib ketsa, odam tanasi bilan muhit o'rtasidagi harorat havo almashinuvi jarayoni tezlashib ketadi va natijada havoning harorati tez tushadi.
Hurmatli talabalar, quyidagi slayddagi psixrometr, demak, barometr hamda animometrlarni, demak, amaliy tajriba mashg'ulotlarizni o'quv uslubi namasidan, ko'rsatmasidan ishlash usullarini yana bir marta o'zingiz uchun o'rganib chiqing. Ushbu ko'rsatkichlar uchun ishlatiladigan, demak, quyidagi asbob-uskunalarimiz har bir sanoat korxonasida demak, mutadil iqlim sharoitlarini, demak, me'yorlashda albatta ishlatiladi. Demak, qolgan savollaringizga, demak, iltimos, mana shu ko'rsatmadan foydalangan holda ishlaringizni bajarib boring. Topshiriqlarni bajaring, sinov savollarga albatta javoblar yozib, demak, o'z vaqtida ishingizni bajaring. E'tiboringiz uchun rahmat.